Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Sartepoga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Farida opamni 35 yoshlarida tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Rossiyadan dadajonlari Ravshan akam, ayajonlari Gulnor opam, singillari Dilfuz opam, shu yerdan singillari Feruz opam, opalari Gulchehra opam, Gulnoz opam, ukalari Umid akam va qizlari Gulzoda, o'g'illari Yusufjonlar nomlaridan, turmush o'rtoqlari Hamza akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar barchangizga xayrli kun, barchangizni boshlovchi bo'lgan fayzli xonadondan ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta. Men hurmat va ehtiromlar davramizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Farida opamni davlat markaziga chorlab qoladim. Albatta, Gulnor assotsiatsiyasi bilan birgalikda maqomatlar yo'qa. Assalomu alaykum, Farida opa, tavallud tayyorlar bo'lay bo'lsa, tug'ilgan kunlar 18 yoshda sizgan bo'lay bo'lsa, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga birinchi galda albatta Rossiya devlaridan mehribon dadajoningiz Ravshan akamlar, ayajoningiz Gulnor opamlar va singlingiz Dilfuz opamlar nomlaridan va shu yerdan Feruz opamlar, opajoningiz Gulchehra opam, Gulnoz opam, ukangiz Umid akam nomlaridan, mehribon qizlaringiz Gulzoda oy, albatta o'g'lingiz Yusufjonlar nomlaridan, qolaversa turmush o'rtog'ingiz Hamza akam nomlaridan, barcha yaqinlar nomidan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar albatta Gulnor assotsiatsiyasi bilan birgalikda marhamat. Albatta Farida opa, mana shu gullarga siz ham har doim chiroyli bo'lgining, yaqinlar baxtiga har doim sog'a salomat bo'lgining, hech qachon hayotda dard ko'rmang. O'zlari olisda bo'lishlariga qaramasdan Ravshan akamlar, Gulnor opamlar ancha bo'ldi klassa tayyorgarlik ko'rdilar. Yaqinda bizlarni qizimiz joni jigarimizni tavallud tayyorlari tug'ilgan kunlar. Albatta xohlardiki eng chiroyli deb izhorlar qilsangiz, eng chiroyli sovg'alar bilan borsangiz, bizlarni qizimizni Alloh o'zi o'z panohida asrasin deb siz uchun ajoyib bo'lgan Alloh yozuvlari tushirgan ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Albatta mehmonlarning Gulnor assotsiatsiyasi sal asosida maqomat ajoyib sovg'alar aynan siz uchun. Qanday sog'a salomat bo'ling, hech qachon ko'zingiz yuzingiz namlanmasa. Ancha bo'ldiki mehribon singlingiz Dilfuz opamlar, Feruz opamlar rostdan tayyorgarlik ko'rdilarki, yaqinda bizlarni joni jigarimizda tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari, xohladiki opajonim uzoq umr ko'rsinlar, xohladiki nimaki yaxshi tilaklar bo'lsa barcha-barchasi amalga oshsin va yana shuni yetkazib qo'yingki, o'zlariga hech aytmaganmizki opajonim sizni juda yaxshi ko'ramiz, biz uchun juda qadrlisiz. Bizlarni hayotdagi sirdoshimiz, ham hayotdagi ustozimiz bo'lgan opajonimizga eng chiroyli dilizhorlarni qilib qo'ysangiz edi. Aynan siz uchun, agar mayli desangiz Farida opa, dilizhorlari bor mehribon singlingiz Feruz opamlar, Dilfuz opamlar, opajonlaringiz nomlaridan, ukajoningiz nomlaridan aynan siz uchun to'rt qator dilizhori tilaymiz. Suvdek musaffo hayot, hech qachon rejalar bo'lmasin barbod, tilaymiz osmondek poyonsiz baxtni, aylaysiz qabul ushbu tabrikni, doimo baxt iqbol sizga yor bo'lsin, yurgan yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Opajonim eshiting qalb so'zimizni, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yorug' bo'lsin yuzingiz misoli quyosh, ko'zingizdan yoqsin, ko'zingizdan oqsin baxtga to'la yosh, hayotingiz doimo quvonchga to'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deb mana shunday javob bo'lgan satrlarni barcha yaqinlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta Gulnor assotsiatsiyasi bilan birgalikda yana bir bor tavallud tayyorlar, tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar bo'lay bo'lsa. Albatta Farida opa, tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi jolanizaga dad qilmasak, nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Sababli siz uchun ajoyib shirinliklar, yana ajoyib tortlar keltirganmiz. Albatta man ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlardan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat, hammamiz birgalikda. Rahmat.
Rahmat, uzun süreniz azgına korktu bu gelmiz için. Albatta siz için yine bir var. Açık bir program bayramda. Tabarlı tayyorlar. Bu mubarak olsa. Albatta kimin Farida Kumar. Hürmet ve ihtiramla mikrofonu sizge versem. Uzları on sende buluşan yakaramazlar. Uzları Rusya'da türüp kızımızla kursan kılavızı olan gel. Kanicarizge, danicarizge, sikillerizge, şu yılda yok bacanlarizge. Bahçe canlı cigarlarizge uleyemek istedim. İki avuz yakışıklar olsa bacanlar sizde işlerdik. Bakamaz Farida Kumar. Zila. Ayacan. Rahman sizler katta da olman sizler yaşkur ama. Papuçka ayımın bu için başı ısması mı? Yemez o için lüblü. Yapamaz kutçarım. Rahman. Babasın ısması mı bu için günümüze kuduza. Dile sana yam Rahman. Umid ama ne zar Rahman. Ama eski gelmiş Rahman. Rahman. Rahmat, rahmat, yaşlıklar, rahmat, sağ ol, salamat bulay. Hakimin geçişine, xursandchilik, shodiyona bo'lavergan, albatta endi shunday chiroyli bayramon odamlarni maylatsangiz, albatta qatish bo'lmasangiz, chiroyli tarona bilan davom ettiraylik. Yuragida o'tiborlarni barcha-barchani davri markazga chorlab qolamiz. Yandagi navbat chiroyli qo'shiqqa shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga marhamat bo'lganingizda. Rahmat Farida opa yana bir bor tavallud tayyorlar. Tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar bo'lay bo'lsa, albatta keling aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tilaklarni mana bu xolajonimizda ikkita muzu keyin davom ettiramiz. Marhamat xolajon, ikki og'iz yashiringlar sizdan. Farida, yuzlarga kir, hamzamlar qo'shaqarni, qo'llaringiz huzurini ko'r. Rahmat. Seni boshingda dadanglar ayag ham soqolma yursinlar. Fakat toptanlarını yakışık günlerde işler gülsünler ilan. Zafer'de yürüyen hâma tarzanlarımızın hâma sağlık olma deyilsin. Yaranına değil mi? Hâma sağlık mısın, sağlama mısın, burası etkisçelere hâması. İşlerine olmaz, çok sağlama deyilinden sizlere. Bunlara kumlardı köplerini. Kır bir elif. İşlerine gitmesin, yakışık günlerde sizlere. Rahmat, bitta olqishlab qo'yaylik onajonimiz. Rahmat, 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 sog'lom, salomat bo'ling.
Ana tilda shunda chiroyli bayramona damlarda chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Marhamat, hammamizga quloq turib olamiz va esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa bu esanaga tarix sahifalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yandagi navbat fotosessiya barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etib qolamiz. Marhamat. Ravshan akam, ayajonlari Gulnora opamlar va singillari Nazindu. Maylimi? 35 yoshlari tavallud ayollar bilan tabriklaymiz. Maylimi? Hello.